Salam salam yar yar, kelin salam yar yar, qabul aylang yurtboshimiz, sizga salam yar yar. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bugun yurtimizda hayit ayyomi, qo'shaloq bayram. Avvalambor men mana shunday bir Koshonada Hunarmandlar xalqaro markazida sizlarni ko'rib turganimdan benihoyat xursandman. Jonajon O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Mana muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan bir qancha mahallalarga mahalla infratuzilmasini yaxshilashga, mahalladagi aholini turmush darajasini yaxshilash borasida juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti. Buni zaminida bitta narsa inson qadri. Jonajon O'zbekistonda yashab turgan millatidan, yurtidan qat'iy nazar hamma bu hayotdan xursand bo'lib yashash uchun muhtaram prezidentimiz barcha sharoitlarni biz uchun yaratib bergan.